qur'oni karimda hadisi sharifda diniy kitoblar ta'limotlarda kufr so'zi ikkiga bo'linadi ikkiga bo'linishi e'tiqod ma'nosidagi kufr ya'ni iymonni ziddi bo'lgan narsa ham kufr deyiladi misol uchun falonchi islomga iymon keltirdi yoki ollohga iymon keltirdi va butlarga kufr keltirdi mana shu yerda iymon bilan kufr bir biriga qarama qarshi narsalar bu haqiqiy kufr katta kufr mana shu demak insonni do'zaxda abadiy qoldiradigan kufr ikkinchi ma'nosi kufr so'zi qur'onda ham hadisda ham boshqa diniy manbalarimizda ham shukurni teskarisiga ham ishlatilgan falonchi kufroni ne'mat qildi ya'niki o'ziga berilgan ne'matga shukur keltirmadi degan ma'noni anglatadi bu kichik kufr deyiladi va buni qilgan odam millatdan chiqib iymonga teskari bo'lgan zid bo'lgan kofirlikka kirmaydi balki bandaligini ado etmaganligi uchun gunohi kabira qilgan shaxs sifatida demak gunohkor bo'ladi ana demak kufr aqidaviy kufr bo'lar ekan amaliy kufr bo'lar ekan e'tiqodda adashgan e'tiqodi buzuq muhammad alayhissalotu vassalomni keltirganlaridan a dinda zarurat bo'lgan narsalardan birortasini inkor qilsa yoki hammasini inkor qilsa u odam e'tiqodi kufr bo'lgan ya'ni kofir e'tiqoddagi inson sifatida demak hukm qilinadi uni islomga hech qanaqa aloqasi yo'q iymonga hech qanaqa aloqasi yo'q lekin amaliy kufrni qilgan odam osiy bo'ladi gunohkor bo'ladi gunohi kabira katta gunoh qilgan bo'ladi va o'sha qilganini jazosini tortguncha demak osiy bo'lib turadi jazosini tortgandan keyin alloh taolo uni mag'firat qiladi misol uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'z hadislaridan birida deganlar ba'du, de mandan keyin kufur ketib ba'zingiz ba'zingizni qilich bilan bo'ynigi chopmalaring deganlar mo'min musulmonlarni bir biri bilan urush qilishi bir birini o'ldirishga harakat qilishini kufr deyilgan bu kufr ana shunaqa amaliy kufr hisoblanadi unda iymondan chiqib ketmaydi lekin juda ham katta gunohkor bo'ladi va uni jazosini albatta do'zaxda tortadi belgilangan jazoni o'tab bo'lgandan keyin olloh xohlasa o'zi chiqarib oladi mana shu oqibatda demak biz kufrni qandoy ekanligini yaxshi bilishimiz kerak kattasidan ham kichigidan ham e'tiqodiysidan ham amaliysidan ham hazir bo'lishimiz bularga hech qachon yaqin yo'lamasligimiz kerak bo'ladi